Jonli efirimizga xush kelibsiz. Bugungi videoyimizda sizlarga jonli efirda internet magazinimizda Unishop UZ internet magazinida nima narsalar bor hamda ushbu mahsulotlarning narxlarini sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Hozir birinchi navbatda jonli efir haqida odamlarga yetkazaylik. Jonli efirda efir haqida xabar berdik. Hozir biroz kutamiz hamma kirib olishini. Ungacha magazinimiz ichki ko'rinishini ko'rishingiz mumkin. Sanjarbek Bahodir, va alaykum assalom. Rahmat, o'zingiz ham tinchmisiz? Muhammad Damin Tojiyev, va alaykum assalom. Anwar Best, yaxshimisiz? 3D Art, Sanjar aka, va alaykum assalom. Phoenix Uz, va alaykum assalom. Menimcha boshlasak bo'ladi. Ko'proq nima qiziq, nima narsadan boshlaylik? Sanjar aka, yaxshimisiz? Salomat bo'ling. Nima taklif berasizlar? Nimadan boshlaylik? Muhammad Amin Tojiyev bo'ldi, xudo xolisa kirib yozib qo'yamiz. Sanjar aka, menga mini stativ kerak deb yozibsiz. Mana mini stativlarimiz bor. Stativlarimiz bor. Hozir narxlarini ko'rsatishga harakat qilaman. Menimcha boshlasak bo'ladi. Mana bunaqa mini stativ bor. Qanchalik ko'rinyapti? Kameramizni bir artib olamiz. Menimcha sifati yana ham yaxshilanish uchun. Demak, mana bunaqa mini stativ. Narxi 49 ming so'm. Ushlashga ham juda qulay, asosan telefonlar uchun. Mana bunaqa mini stativ, narxi 25 ming so'm. Bu ham asosan smartfonlar uchun. Mana bu oyoqlari ham katta kichik bo'lish funksiyasiga ega. Yana bitta mana bunaqa mini stativ, lekin anchagina universal sifatli stativ. Bu haqida Instagramda hamda Telegram kanalimizda ko'rsatgan edik. Narxi 215 ming so'm. Xo'p, mana bu yerda yana stativlarimiz bor. Bu stativimiz narxi yozilgan bo'lish kerak, mana 155 ming so'm. Anchagina yaxshi stativ. Asosan smartfon uchun, lekin kamera uchun ham bemalol foydalansa bo'ladi. Mana bunaqa selfie tayoqchasi. Juda zo'r, zo'r selfie tayoqchasi. Va alaykum assalom. Keling. Yo, bemalol. Mana bu esa 155 ming so'm. Bu ham mini stativ pulti bilan birgalikda. Hozircha bizdagi stativlar mana shu va undan tashqari yana 1-2 ta stativlarimiz bor. Ular ham deyarli mana shu mana shunga o'xshash. Xo'sh, Sanjar aka, bemalol birortasi yo'qqan bo'lsa aytsangiz, yetkazib beramiz. Keling, mana shu polkadan boshlay qolamiz. Ushbu polkani asosan blogerlik faoliyat bilan shug'ullanmoqchi bo'lganlar uchun yoki o'sha blogerlar uchun tayyorlaganmiz desa ham bo'ladi. Mana bu yerda stativlar, bu tarafta mikrofonlar. Yana buni kuchaytiramiz. Mana gimbal bor hozircha bizda. Endi mana bu yuqoridagi noutbuklar uchun
web kameralarını koramız. Hoko brendidan web kamera 195 ming som. Mana bu Havit brendi ekan 245 ming som. Mi kameralari 430 ming som. 360 gradusga aylanadigan telefon orqali boshqarish mumkin bo'ladigan mi kamera. Juda zo'r narsa. Fleshkaga yozadi. Batareykalik emas, Wi-Fi orqali bemalol foydalansa bo'ladi. Xo'p, mana bu narsa ham zo'r. Narxi 65 ming so'm, telefon tutqich. Mana xohlagan joyimizga o'rnatib qo'yishimiz mumkin. Bu yerda mikrofonlar. Boya BYMM1 mikrofoni 255 ming so'm, Boya BYM1 mikrofoni. Mana 169 ming so'm. Undan tashqari 2 kishilik mikrofonlar. Bular smartfon uchun 125 ming so'm. Bu Type-C modeliga tushadigan mikrofon. Xo'p, 170 ming so'm. Mana bu esa iPhone uchun tushadigan mikrofon 220 ming so'm. Yo'q, hozircha bizda telefonlar yo'q. Telefonlarni hozircha internetdan, AliExpress'dan zakaz qilib beryapmiz. Mana bunaqa Away mikrofonlari ham bor. Ushbu mikrofonlar adashmasam 65 ming so'mdan sotilayotgan edi. Hozir narxlari yopishtirilmabdi. Mana bunaqa mikrofonlar ham bor. 59 ming so'm. Alibaba'dan O'zbekistonga tovar olib keladigan qaysi kargo yaxshi? Nima olib kelishingizga qarab. Agar siz og'irligi katta bo'lmagan narsa olib kelsangiz, Nestuz orqali olib kelishingiz ham mumkin. Kilogramga 13 dollardan olishadi. Yoki Alibaba'ni sotuvchisi bilan gaplashib, DHL yoki UPS, FedEx va shunga o'xshagan kurier kompaniyalari orqali olib kelsangiz ham bo'ladi. Agar og'ir narsa bo'lmasa. Xudo xolisa yaqinda konteyner orqali ham olib kelishni ko'rsatib beramiz. Uni ham alohida video tayyorlaymiz. Mana bu yerda Hoco Life LV03 selfie chirog'i. Narxi 220 ming so'm. PUBG perchatka bor, gamepad bor. Bu yerda ham AliExpress'dan kelgan mikrofonlar. Bu haqida YouTube'da video tayyorlagandik. 45 ming so'm smartfonlar uchun. Yo'q, bu kompyuter uchun. Bu esa smartfonlar uchun 55 ming so'm. Xo'p, Otabek TV. Aha, bo'ldi. Kirib, tekshirib buyurtma berib yuboramiz. Gimbal H4. H2 ekan, gimbal H2 670 ming so'm. Mana bu yerda Tony Stark Temir odam achkilari. Bularda narxi yo'q ekan. Hozircha narx qo'yilmagan, AliExpress'dan yetib kelgan. Kamera achki, kamera soat, action kamera. Dronlar bormi? Ko'rsatib o'ting, bor. AliExpress'dagi noutbuklar sifatlimi? Bojxona to'lovi qanday? Sifatli, yaxshilari ham bor, lekin asosan brendlarni olganingiz ma'qul. Mana bu yerda Away brendidan maxsus gaming naushnik. Ushbu naushnikni ochib ko'rsatib beraman. Chunki juda zo'r, chiroyli naushnik. Narxi 250 ming so'm ekan. Hozir. Ochsam. Keyin bo'lib ketdi. Hozir. Away brendidan maxsus gamerlar uchun naushnik. Shu naushnikimizni yoqqanimizda mana bu yerda podsvetkasi bor. Mana. Ovozi ham juda tiniq chiqar ekan. O'zimiz tekshirib ko'rdik. Chiroqning ranglarini o'zgartirish mumkin. RGB, mana ko'k hamda yashil yonmoqda. Narxi 250 ming so'm, juda zo'r narsa. Mana bu esa AirPodslar uchun maxsus quloqqa taqib oladigan tutqich tushib ketmasligi uchun. Xo'p, bir xil
narsani ko'p zakaz qilsa, rostmo'shga chiqarkan shu haqida video tayyorlang. Hujjat ishlari bo'yicha. Xudo xohlasa bu haqida ham tayyorlaymiz. Endi mana bu yerda juda ajoyib narsa. Ko'rishingiz mumkin agar yoshlikda biror bir sovrinlar yutmagan bo'lsangiz. Sotib olib, tog'changizni yoki ishchi stolingizni bezatishingiz mumkin. Aka telefon ham bormi? Yo'q, hozircha bizda telefonlar yo'q. Xudo xohlasa sekin-sekin ularni ham qo'shamiz. Narxlari 55 ming so'm. Mana bu Ozodlik haykali narxi yo'q ekan. Bu ham taxminan 50 ming, 55 ming atrofida bo'lsa kerak. Endi mana bu yerda san'at asari. Juda zo'r narsa. Sanjar aka yasab berganlar. Yana bir bor rahmat. Mana shu yerda juda chiroyli bo'lib turadi. Xo'p, perchatka so'raganlarga mayli perchatkani ko'rsatamiz. Perchatkalarimiz bor, hozir bu tarafda emas ekan, mana bu yerda. Mana bunaqa PUBG perchatkalari. Komplektida 2 donadan. Narxi 35 ming so'm edi, adashmasam. Bitta pachkada 2 dona. Xo'p, Andijon viloyatiga dastavka bormi? Bor. O'zbekiston bo'ylab hamma joyga dastavka bor. Hozir birma-bir ko'rsatib o'tamiz. Demak, mana bu yerda dronlar. Dronlar. Dastavka xizmati Fargo UZ kuryerlik kompaniyasi orqali yetkazib beriladi O'zbekiston bo'ylab. Fargo UZ ofisigacha bepul yetkazib beramiz. Ofisdan olib ketish bepul. Deyarli emas, hamma O'zbekiston viloyatlarida, shahar markazlarida bor. Shahar ichida dastavka 10 ming so'm, tuman va qishloqlargacha uygacha dastavka 25 ming so'm. Dron, dron Q3. Mana bunaqa dron. Narxi 350 ming so'm. Mana bu dronimiz. Hop, Smart Drone X28. Kamerasini rasmi qo'yilgan, lekin kamerasi yo'q, chunki O'zbekistonda ushbu dronlar uchirishi kamerasi bilan birga uchirilishi taqiqlangan. Narxi 450 ming so'm. Hop. Naushniklarni ko'rsating. Hop, hozir ko'rsatamiz. TV pristavkalar ham bormi? Hozircha yo'q, ularni ham olib kelamiz. Demak, keyingi dronimiz Smart Drone X88. Narxi 450 ming so'm. Mana bunaqa dron ham bor, mana ko'rishingiz mumkin. Buni kamera o'rnatadigan joyi ham bor. Pult esa mana bunaqa oddiy pult. Keyingi dronimiz. Xo'sh, 550 ming so'm. Ushbu dronimizni mana pultida ham funksiyalari biroz ko'proq. O'zbekistonda dron taqiqlangan, faqat kamerasi bor bo'lsa hamda 250 grammdan og'ir bo'lsa. Va keyingi, mana oxirgi Telegram kanalimizda post qo'ygandik, mana shu samolyotlar to'g'risida. Pukaki samolyotlar juda zo'r uchadi, o'zimiz uchirib ko'rdik. Mana o'zi haqiqiy ko'rinishi. Pukakdan ishlangan, juda yengil hamda suv ham o'tmaydi. Lekin juda zo'r uchar ekan, o'zimiz uchirib ko'rdik. Hozircha mana shu dronlar va uchuvchi qurilmalarimiz bor. Endi mana bu bo'limda naushniklar va shunga o'xshagan mayda-chuyda narsalar. Naushnik bu yerda qiziqroq narsalardan Hoko brendidan Y55 bittalik AirPodslar. Faqatgina bitta quloqqa taqib olish uchun AirPodslar narxi xo'sh 145 ming so'm. Qora rangi hamda oq rangi. Xo'p, dronni sotib olsa nima maqsadda ishlatiladi bo'lmasa? Endi bilmadim, o'zingizni xohishingizga, qiziqishingizga qarab o'xshata olsangiz, kamerasini sotib olib o'rnatasiz. O'xshata olmasangiz, endi bilmadim.
Hop. Samolyot qancha? Samolyot narxini aytmabmiz. Mana bu samolyotning narxi hozir demak, bulusi 385 ming so'm. Mana bunisi. Mana bunisi narxi qayerda ekan? 425 ming so'm. Hali bu yerga kelgandik. Hoko brendidan qora hamda oq AirPods'lar bor. Zaryadkasi zo'r. Hoko brendi ancha sifatli mahsulotlarni ishlab chiqaradi. Naushniklar 22 ming so'm. Type C naushniklari 42 ming so'm. Mana bu oddiy naushniklar, Bluetooth naushnik, mini Bluetooth naushnik 33 ming so'm. Bu ham ajoyib Bluetooth naushnik. Narxiga yarasha sifatda 25 ming so'm, 14 ming so'm, 25 ming, 25 ming. iPhone uchun yo'q, bu ham Type C ekan, Type C naushnik. Xo'p, ko'rmayapti, 45 ming so'm. Hoko brendidan telefonda gaplashish uchun maxsus naushniklar sifati zo'r, 75 ming so'm hamda 65 ming so'm narxi. Sifati zo'r, batareykasi ham zo'r. Mana bu USB magnit Bluetooth naushniklar. AliExpressda ham bor bu naushniklar, narxi 65 ming so'mdan. Xo'p, bu yerda Mi naushniklari narxi 45 ming yoki 50 ming atrofida edi, narxi yo'q ekan. Xo'p, Android yuqoriroqda gamepad ko'rsating, hozir ko'rsatamiz. Kompyuter topib bermaysizmi yoki arzon AliExpressni qayerdan bo'lsa ham? Endi kompyuter bo'lsa amazon.com saytidan buyurtma berishni maslahat beramiz. Android smartwatch bormi? YouTube Play Market o'qiydigan. Hozircha yo'q. Lekin ularni ham olib kelib, mana shu do'konda sotishni rejalashtirganmiz. Naushnik 35 ming so'm, Samsung Galaxy S10 25 ming so'm, mana bu yerda 15 ming so'm. Pastdagi naushniklar ham 15 ming so'mdan. Keyingi bo'limimizda smartwatch HV16 410 ming so'm. Smartwatch HV22 410 ming so'm. Ushbu smartwatchlar iWatch 6 ning luks kopiyasi hisoblanadi. Internetda juda ko'p obzorlari bor. Ha, mana bu svetilnik. Svetilnik telefonlar uchun zaryadnik. Xo'p, qayerda bor bu? Ha, mana bu yerga o'rnatib qo'yganmiz. Bu ham zo'r narsa, mana. Uyimizda svetilnik vazifasini ham bajaradi. Hamda mana telefon uchun zaryadnik vazifasini ham bajaradi. Mana bu yerda sensor yordamida o'chib yonadi. Hozir nimagadir ishlamay qoldi. Lekin juda zo'r narsa, tashqi ko'rinishi ham, sifati ham juda zo'r. Xo'sh. Ya'ni kelgan joyimizdan davom ettiramiz. Mi kompaniyasi power banki 10000 mAh'lik 210 ming so'm, 20000 mAh'lik 285 ming so'm. Away brendidan power bank mana bunaqa kabellar bilan o'zida ichida chiqadi, 215 ming so'm, 10000 mAh'lik. Yana bitta Away brendi power banki 10000 mAh'lik 145 ming so'm. Keyingi bo'limimizda i68 AirPods'lari ekranini zaryadkasi qancha qolganini ham ko'rsatib beradi tishini, 210 ming so'm. Xo'p, Ulug'bek Nazarov. Salom, yaxshimisiz? Telefon yo'q edi. Hozircha telefonlarni yo'lga qo'ymaganmiz. Mana bu 12 Pro galovkalari, zaryadnik galovkalari kopiyasi 155 ming so'm. Originali 260 ming so'm. iPhone 12 Pro galovkalari. Pro Tour hamda Pro 5 naushniklari. Pro Tour 170 ming so'm, Pro 5 185 ming so'm. Endi AirPods'lar. AirPods'lar, AirPods luks kopiyasi. Narxi 320 ming so'm. AirPods Pro. AirPods Pro'lar.
narxi qayerda bor ekan? Adashmasam buni 420 ming so'm sotilayotgan edi. Hop, 100 dollarga kompyuter berish mumkinmi AliExpressdan? Berish mumkin, lekin narxiga yarasha bo'ladi. Hop. Ba'zi savollar o'tib ketib qolayotgan bo'lishi mumkin. To'g'ri tushunasiz degan umiddamiz. AirPods Pro'lardan o'zim ham foydalanaman. Juda zo'r, juda sifatli. Original bilan deyarli bir xil hamma funksiyasi ishlaydi. Endi keyingi bo'limda telefonlar uchun Pad TV Tuner MyGiga brendidan. Ushbu TV tunerlarimiz 310 ming so'm hozirda AliExpressda bor, lekin O'zbekistonga dostavkasi yo'q. Mana bunaqa Bluetooth naushniklar bor, zaryadi. Bitta donasi mana shu idishdan olib foydalanganingizdan keyin zaryadi 10 soatga yetadi. Bitta donasiniki 10 soatga yetadi. İkkitasini birdaniga ishlatish ham mumkin, yoki alohida-alohida ishlatish mumkin. Idish bilan birgalikda 10 kundan ko'proq foydalanish mumkin. Keyingisi Mira Screen apparati, telefon ekranini televizorga chiqarib berish uchun 125 ming so'm. Besus firmasidan avtomobillar uchun Bluetooth naushniklar. Huawei naushniklari va bu yerda AirDots kopiyalari 130 ming so'mdan. Mini palazzo gupsa. Azimjon Saidov Powerbank qimmatroq emasmi deb yozibsiz. Buni powerbanklarning har xil turlari bor. Biz ushbu powerbanklarga garantiya beramiz. 10 ming milliamper yozilgan bo'lsa, 10 ming milliamper chiqaradi. Xo'p. Mi Band Tour hamda 5lar bormi? Bor. Mana Mi Band Tour, Mi Band 5 va Mi Band 5 kopiyasi M5. Demak, Mi Band 5imiz, yo Mi Band Tour'imiz 295 ming so'm, Mi Band 5imiz 366 ming so'm, M5 110 ming so'm narx qo'yilgan. Xo'p, Android smartwatch hozircha yo'q. Mini palasa gupsalar, mana bunaqa pichoqchalar, universal pichoqcha, hamma narsasi bor deyarli. Mana komplektida. Ularning narxi qancha ekan? Mana bu 49 ming so'm, bu 79 ming so'm, yo 75 ming so'm. Xo'sh, yana nima narsa bor ekan? Ha, mana bu yerda. Mana bunaqa maxsus qurol bor. Buni batafsil tushuntirib berish kerak. Alohida videosini kanalimizga tashlaymiz. Narxi 235 ming so'm. Pichog'i bor, arrasi bor. Lapatka hamda ketmon o'rnida foydalanish mumkin. Qoshiq, vilka komplekt. Buni narxi qancha ekan? Narxi yo'q. Qiziqadigan bo'lsangiz aloqaga chiqsangiz yozib yuboramiz. Endi mana bu yerda polis fonariklari. Elektroshoker emas. Elektroshoker emas, fonarik. Mana bunaqa bo'lib yonadi. 100 metrdan uzoqroqqa tushsa kerak menimcha. Va mana bu funksiyasi bilan mana bu o'rnatib olsak, politsiya dubinkasiga o'xshaydi. Yo'l harakat xavfsizlik xodimlari dubinkasiga o'xshab, narxi 60 ming so'm. Mana buni bu fonarikni ko'rsatib bergan edik, yana boshqa fonariklar. Endi bu bo'limda Motorola brendidan ratsiyalarimiz bor. Bu 1 million 300 ming so'm. Mana bu 1 million 500 ming so'm. Motorola brendi bo'lgani uchun anchagina qimmat ekan. Bu Motorola brendlarini bizga dillerlar o'zlari berishgan edi. Bu 70 ming so'm. 12 voltda ishlaydigan. Pichoq charxlaydigan 25 ming so'm. Mana bu ko'rishingiz mumkin nima ekanligini ko'rsatgan edim. Shkafni ochganimizda yonadi, yopganimizda mana shkaf eshigini yopganimizda o'chadi, ochganimizda chiroqlari yonadi.
juda zo'r narsa. Magazin adresi Namangan shahrida, Namangan shahar Navoiy ko'chasida. Bu yerda Away brendi naushniklari. Mana bu naushnik ko'proq mashhur desigan bo'ladi. 315 ming so'm. Bu yerda chiplar, fleshkalar, flesh xotiralar. Osh oddiy mana bunaqa chiplarimiz. Qora chip deyiladi, shular bor. 2 GB'lik 25 ming so'm, 4 GB'lik 30 ming so'm, 8 GB 35 hamda mana qolganlarining narxlari. Bu esa bir tomoni 100B 3.0 tezlikda ishlaydigan fleshkalar ekan. 16 GB'lik 70 ming so'm. SanDisk chiplari. Eng kattasi 128 GB'lik 170 ming so'm. Mana bu 1 TB'lik Transcend brendidan tashqi xotira. 650 ming so'm. SanDisk 128 GB'lik chip 190 ming so'm. 64'lik chip emas, fleshka. 64'lik fleshka 125 ming so'm. Blogerlar uchun mikrofonni ko'rsatdik mana. Hozirda eng zo'ri Boya BY-M1 mikrofoni 169 ming so'm. Bu yerda telefonlar uchun stiklovlar. Mana bu yerda Mi brendidan Wi-Fi repeater 215 ming so'm. Uyingizdagi Wi-Fi signalini keyingi xonaga yaxshiroq yetkazib berish uchun. Android TV box bormi? Yo'q, hozircha. Hozircha yo'q. Bu yerda Wi-Fi routerlar, ikkita shoxlik Wi-Fi router 285 ming so'm, bittaligiga 210 ming so'm. Power banklar. Joway brendidan Hoco brendi. Bu yerda ham Hoco, Away brendi va Hoco brendi power banklari. Mana bu esa qomatimizni tik saqlash uchun Corrector Asanki. Mana qanday taqilishi. Mana bu yerda metal bor, sifatlisi. 110 ming so'm. Bu bo'limda soqol oladigan, soch oladigan mashinkalar. 240 ming so'm, X19 model, iClipper. Bu Nikkei brendi 210 ming so'm. Xo'p, VGR brendi komplekti. Mana ko'rishingiz mumkin, komplektda nimalar borligini. 235 ming so'm. Mana bu yerda esa VGR brendidan assortiment. Deyarli hamma modellari bor. Ayniqsa mana bu juda ajoyib model. Mana. Ko'ryapsizmi? Juda chiroyli. Retroga o'xshaydi. Hozir ishlashini ko'rsataman. Zaryadkalik, zaryadniki ham Type C. Ko'rinishi juda chiroyli. Buni narxiga keladigan bo'lsak, 165 ming so'm. Juda ko'pchilik qiziqqan, mana bu VGR V071 mini mashinkasi ham hozir bor sotuvda. Pasta Jimmy brendi narxi 130 ming so'm. Va endi mana gamepadlar. PUBG gamepadlari. Mana bunisi ko'rishingiz mumkin, hozir narxi ko'rinmayapti menimcha. 143 ming so'm. Buni
Zaryadnik ham bo'ladi adashmasam. Va kuller ham bor. Sovutib turadi. Mana bunisi 147 ming so'm. Hoko brendidan gamepad, maxsus pult 175 ming so'm. Hoko brendidan PUBG o'yini uchun maxsus pult 115 ming so'm. Hop, keyingilari. Mana bu pultimiz bor ekan. Narxi yozilmadi. H5. Biz ko'ramiz. Mana bunaqa ko'rinishga ega. Buni narxi yozilmadi. Keyingisi Hoko brendidan trigger, maxsus trigger 115 ming so'm. Gamerlar uchun zaryadnik kabel. Mana bu rasmdagidek joylashadi telefonga. O'yin o'ynayotganda xalal bermaslik uchun 53 ming so'm. V11X 45 ming so'm. Oo, bu yerda qaysi qolib ketdi? Mana bu. K21. Buni narxi yozilmayapti. Bu ham 50 ming 60 ming atrofida bo'lishi kerak. Endi mana bu yerda ham gamepadlar bor. S9 hamda S6 pultlari. Faqat PUBG uchun emas, boshqa o'yinlarni ham o'ynasa bo'ladi 135 ming so'mdan. Hop, mana bu pultimiz, narxi yozilmagan pultimiz 75 ming so'm ekan. Hop, mana bu yerda triggerlar. Besus brendidan trigger 38 ming so'm. Hop, mana bu trigger 55 ming so'm. Perchatka ko'rsatdik va mana bunaqa triggerlar 65 ming so'm. Mana ko'rishingiz mumkin. V11X ni ochib ko'rsating. V11X. V11X. Hozir ko'rsatamiz, qani. Mana. V11X. Hop, Rahimjon Bekbutayev, salom. Aka, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Rahmat. Sizga ham salom, Baxtiyor Sobirov. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Omad sizga ham, omad, rahmat tilaklaringiz uchun. Mana bunaqa mobil kontroller 133 ming so'm. Endi bu bo'limimiz ham bo'ldi. Endi mana bu yerda ovoz kuchaytirgich, kolonkalar 135 ming so'm. 180 ming so'm. Mana buni narxi yozilmayapti. Xo'p, keyingisi 97 ming so'm. 85 ming so'm. Oynani ochib olamiz. 85 ming so'm. 105 ming so'm. Bu esa kompyuter uchun 120 ming so'm. Bu 60 ming so'm. Buni narxi yozilmayapti. Mana bunaqa AirPods Pro hamda AirPods. Voilà. Va mana bu retro televizorga o'xshagan Bluetooth kolonka 150 ming so'm. RGB kolonka bormi kompyuter uchun? Bluetoothligi bor, biroz avval ko'rsatdim. Endi mana bu yerdagi Bluetoothlarimiz. 120 ming so'm. Mana bu 75 ming so'm. K21 yaxshimi? Assalomu alaykum aka. H96 Max bormi olmoqchi edim. Yo'q, hozircha yo'q. Yaqinda olib kelib qo'yamiz, undan ham sotuvga qo'yamiz. 73 ming so'm. Mana bu 115 ming so'm. Bluetooth kolonkalar. Ovoz kuchaytirgichlar. 115 ming so'm. 120 ming so'm. 85 ming so'm. 75 ming so'm. 85 ming so'm.
Bunun narxi yozilmoqda. 65 ming so'm, 20 75 ming so'm, 95 ming so'm. Bu yerda 80 ming so'm, 80 ming so'm, 80 ming so'm. Xo'p, kompyuter uchun nimalar bor? Hozir kompyuter bo'limiga ham o'tamiz. Endi mana bu yerda VR boxlar. Virtual reallik açkiler. Hoko brandidan DGA03 275 ming so'm. Hop. Keyingisi Hoko brandidan DGA04 290 ming so'm. VR ShineCon. ShineCon 156 ming so'm. Bu esa 143 ming so'm. Bu 135 ming so'm. Mana bu esa 135 ming so'm G03B VR boxlari. Mikrofonlar bor. Karaoke mikrofonlar bolajonlar uchun juda zo'r narsa 185 ming so'm hamda mana bu 165 ming atrofida edi. Mini kolonkalar, Bluetooth kolonkalar 28 mingdan 45 minggacha. Endi mana bu yerda Al Haramin soatlari. Xo'p. Mana bu ko'rib turgan modelingiz 945 ming. Keyingisi 935 ming. 927 ming. Xo'p, bu model 959 ming. 976 ming. Xo'sh, bu model 356 ming. Mana bu birinchisidagi ham shunaqa 356 ming. Keyingisi 493 ming. Mana bu model ham shunday bo'lsa kerak. Xo'p, bu yerda 680 ming. 695 ming. Va mana bu yerda bolajonlar uchun GPS'lik smart soatlar. Telefoningizga ustanovka qilib olasiz. Farzandingiz qayerdaligini ko'rsatib turadi. Ichiga sim karta tushadi, 10 ta nomer saqlanib qilib qo'ysa bo'ladi. 10 ta nomer saqlanib qilib qo'ysa bo'ladi. O'sha 10 ta nomerga qo'ng'iroq keladi va o'sha 10 ta nomerdan qo'ng'iroq qilish mumkin. Narxi 180 mingdan 266 minggacha. Juda qulay narxlarda. Xo'p, Al Haramin soatlarini, afzalliklari, namoz vaqtlarini eslatib turadi. Namoz vaqtlarida signal beradi, azon chaqirmaydi. Asosan suvga chidamli bo'ladi va o'zingizga mos dizaynlar bor. Mana tashqi ko'rinishi o'zingizga moslar bor. Qiblani qayerdaligini aniqlaydi. Namoz vaqtlarini qaysi davlatda, butun dunyoda qaysi shaharda bo'lsangiz ham, nastroykasidan o'sha shaharni belgilab qo'ysangiz, ko'rsatib turadi. Xuddi mana bunday. Mana ustiga yozuv ham yozib qo'yish mumkin. Mana Umar deb yozilgan. Pastdagi 18 daqiqa minus 18 ko'rsatayotgani asr namoziga 18 daqiqa qoldi deb ko'rsatmoqda. Hozir soat 16:19. Mana shunday afzalliklari bor. Xo'sh, yana davom etamiz. Bu yerda zaryadniklar telefonlarimiz uchun maxsus zaryadniklar. Bu yerga to'xtalib o'tirmaymiz. Keyingi bo'limda mening joynamozim bolajonlar uchun namoz o'qishni o'rgatadigan maxsus joynamoz 210 ming so'm. Kattalar uchun namoz o'qishni o'rgatadigan joynamoz 180 ming so'm. Xo'p, bolajonlar uchun arab tilini o'rgatuvchi maxsus kitobcha 190 ming so'm. Lekin bu biroz yosh kattaroq bolalar uchun. Mana bu lotin harfi va raqamlardan ajrata oladigan bolajonlar uchun. Tasbihlar 45 ming so'm. Mana bu mini tasbihlar 10 ming so'm. Mana bunisi esa 5 ming so'mdan. Bu yerda uchadigan qushlarimiz bor 65 ming so'mdan. Xo'p, samolyot 75 ming. Buni ko'rsatgandim video qilib. Mana bu yerda esa 2019 yoki 2018-yilda hit darajasiga chiqqan pokak samolyotlar. Bu pokak samolyotlarni hozir mana bu yerda chiroqlar bor, yonib turadi. E68 soati bizda yo'q. Assalomu alaykum, vakuumli upakovchik uchun paketlar bormi upakovkaga? Yo'q, hozircha yo'q. Keyinroq bularni ham olib kelamiz. Fasilkalar ochish obzori nega bo'lmayapti?
Sekin sekin ularni ham yo'lga qo'yamiz. Mana bu universal veshalka. Juda zo'r narsa. Buni ham videosini joylaganmiz Telegram kanalimizga 25 ming so'm. Endi bu bo'limda oshxona jihozlari. Molniya brendidan Molniya nomli chopper mopper 210 ming so'm. Juda zo'r narsa, internetda juda ko'p reklama qilinyapti. Mana bu maxsus qirg'ich 65 ming so'm. Baxtiyor Sabirov. Amerika kompyuterga nimalar bor? Kompyuterga mana mishka. Hozircha mana shu narsalar bor. Hozir bularga ham to'xtalamiz. Mana bu miyasorovkaga o'xshagan narsa 145 ming so'm. Lekin bu salat uchun. Mevalarni, sharbatini siqib chiqasa degan metal 110 ming so'm. Mana bunaqa qirg'ich narxi. Yozilmabdi. Bu ham zo'r narsa. Mana bunday qirg'ich 75 ming so'm. Mana bu esa 35 ming so'm. Tish cho'tka va tish pastalarini qo'yish uchun. Mana bu ham zo'r narsa. Mana. Idish uchun 35 ming so'm ekan. Idish yuvish uchun gel deyiladi bizda. Gelga o'xshagan suyuqlikni shu chiqarib berish uchun mo'ljallangan. Mana bu universal idish 55 ming so'm kattasi. Kichigi 45 ming so'm. Bu yerda ham mayda chuyda narsalar bor. Chef basket 45 ming so'm. Uy uchun signalizatsiyalar 45 ming so'mdan boshlab 55 ming so'm, mana bu esa 65 ming so'm. Bu 55 ming so'm. Xo'sh. Bu yerda ham oshxona jihozlari Turkiyadan kelgan maxsus mahsulotlar, paypoqlar, xablar 65 ming so'm, 78 ming so'm. Bu 38 ming so'm, mana bu esa 60 ming so'm. Sichqonchalar 89 ming so'm, 85 ming so'm. Mi sichqonchasi 105 ming so'm. Mana bu sichqoncha 45 ming so'm. Mana bu simlik sichqoncha. Buni narxi yozilmabdi. Mana bu yerda Lenovo sichqonchasi 18 ming so'm. Mana bu esa 25 ming so'm. Kovriklar 45 ming so'm. Mana bu esa 12 ming so'm. Mana bu esa mana RGB yonadigan maxsus kovrik 115 ming va bu 85 ming. Kompyuter uchun kolonkalar 140 ming so'm. Mana bu, kompyuter uchun hozircha mana bular, mana shular bor. Avtomobil uchun maxsus chang yutgich Hoco brendi 340 ming so'm. Bezos brendidan aromatizator 135 ming so'm. Avtomobil uchun telefon tutqich 37 ming so'm. Mana bu 32 ming so'm, 34 ming so'm, 75 ming so'm, 39 ming. Xo'sh. Hozircha mana shular bor ekan. Avtomobillar uchun mana bunaqa nomerlar. Telefon nomeringizni mana bu yerga yozib qo'ysangiz, parkovka qilganingizda odamlarga xalal bermaslik uchun sizga odamlarga xalal beradigan joyga qo'yib qo'ysangiz, sizga mana shu nomerlarga telefon qilishadi. Magnit tutqichlar 17 ming so'm. Mana bu narsa bir adashib kelib qolgandi. Avtomobil uchun Angel Glass deyiladi. Mana shu pultdagi bor ranglarda mana shular yonadi. Komplektda 4 ta bor. Bu Lacetti avtomobilniki, narxi 477 ming so'm. Yopishqoq tutqich 37 ming so'm. Buni ham videolari juda ko'p edi, bor edi. Zaryadniklar deyarli hamma narsa bilan tanishib oldik desak ham bo'ladi. Hozircha bizdagi magazinimizdagi bor narsalar mana shular. Va bundan tashqari o'zimizda yo'q narsalarni internetdan zakaz qilib bera olamiz. Mana ko'pchilikni xabar bor Alibaba'dan, AliExpress'dan, Amazon'dan va undan tashqari eBay internet magazi, Taobao internet magazinidan mahsulotlarni
mahsulotlarini zakaz qilib bera olamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Hozircha bizdagi ma'lumotlar shu, qo'limizdagi bor mahsulotlar ham shu. Dastavkamiz bor, O'zbekiston bo'ylab yetkazib bera olamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kanalimizda qolishda davom etinglar.